Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Mana xudo xohlasa keyingi zakazlarimizni ham ustanovka qildik, ko'rishinglar mumkin. Bu kirish qismiga akfadan o'rnatib berdik, shatmaki gullari bilan. Xudo xohlasa servisda xudo xohlasa ruchkalari ham akfa hamda akfadan, qanotlari balkon qanot. Xohlasa shatmaki gullari bilan oppoq bo'ldi. Ikki tomoniga MDFlardan o'rnatdik. Ikki taraflariga MDFlarimiz o'ta go'zal ustanovka bo'ldi. 0.8 qalinlikdan bo'ldi MDFlarimiz. Xohlasa kimga kerak bo'lsa bemalol aloqa qilaveradi. Xohlasa hijolat. Nomerlarimiz 99 439 96 90 bemalol aloqa qilasizlar.